3 kunda bir, 4 kunda bir ustalar bilan birga обед qilaman, aytanglar. O'sha ovqatdan solmanga deyman, yeb ko'raman. Sabab masalliqni qilib beryapmanku man bularga chiroyli qilib, aytganimdaqangi qilib, 1 kilo o'rniga 1,5 kilo go'sht sol deb qilib beryapmanku masalan. O'shani aytamanki, yeb ko'ryap turganimda bilayki, har kuni shu holat bo'lsin, man ularga falon kuni borib yeyman demaymanda. Ha, to'satdan. O'sha kuni tirsatib boramanda, manga bir chinni so'yladi. Sizga alohida ovqat qilinmaydi? Yo'q, qilinmaydi. Rahbariyatga. Ha. Ha, bu zo'r. O'sha narsa ichida bo'lishingiz kerakda, xullas. Hech qaysi ustalarga ishlab turgan jarayonlarda o'zingiz kuzating, xohlasangiz eshiting, завтрак yo'qda ustalarda. Man завтрак ham bor manda. Ustalarda ужин yo'q, manda ужин ham bor. Завтрак, обед, ужин qilib beramanda. Arada kayfiyatim yaxshi bo'lsa, desert pesert, shirinlik pirinlik, meva cheva ham bir arada bir shakllantiringlar deymanda. Nimaga desangiz, endi o'shalar bor, bizni ishlarimiz yuryapti. Hamma ham xo'jayin, hamma ham rahbar bo'laversa, siz bilan manga uy quradigan odamni o'zi qolmaydida. Lekin hamma joyda Umid akaga ishga boramiz, Sabunga ishga boramiz deb, hammasi qolgan joylardan ko'ra bu tomonga yuraman deydi.